Assalomu alaykum, obunachilarim. Bu video ukam bilan birga bir M24 lobby o'ynaymiz, do'stlar. Bu videoni so'kinmaymiz. Orada ko'rishingiz mumkin. Bu video agar sizga yoqsa, bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin, do'stlar. Hozir lobbiga kirib olamiz. Hozir mana lobbiga kiramiz. Ketdik. Mana kirdik. M24 ga lobby o'ynaymiz. Team match. Let's go. Do'stlar, men grafikani полный full qilib o'ynayapman. 45 FPS ochadi telefonim. Qotadi, HD grafikagacha ochib beradi. Qotishi mumkin. Qotishlar bo'lsa, uzr, do'stlar. Endi sirpanib o'ynayapti bizni raqibimiz. Boramiz, kutib olamiz, uni kutib olishga harakat qilamiz. Knockdown qilibmi? Yo'q. Knockdown qilib kutmaymiz, knockdown qilib kutamiz ana endi. Bir knockdown qilib kutish kerak, chunki kutib o'tirsangiz, hozir chiqsa, otsa tegishi mumkin. Bosamiz. Urishimiz kerak, urishimiz kerak, bizni kutib turibdi u. Urishimiz kerak, ura olmadik. Siz urish kerak yana. Yotib olish kerak, urish kerak, urish kerak. Turibdi, yana qaytib urish kerak. Qani, qani, chiq. Ko'rdim. Bitta tegdi. Ikkinchisini tava bilan solamiz. Qani, tegmayapti. Tegmayapti. Quvamiz orqasidan, mana chiqamiz. E, qani, nima bo'lib qoldi? Otmayapti. Tek, ot. Otmayapti, do'stlarim. Uzr. Telefonim qotyapti. Qani, qani, Reloading! qani. Tegish kerak, urish kerak uni. First point for the red Vah, team. do'stlar, uzr, endi telefon qotyapti. Comeback qilib ketaman hozir. Comebackni yetib beradi, do'stlar. Qani, давай. Do'stlar, 2-0, do'stlar. Hozir comeback qilib tashlaymiz. Kim men bilan o'ynamoqchi, lobby 24.16, shu videoni tagida ссылка bor. O'sha IDni tashlab qo'yaman. Nikim esa Mardonov, copyright qilingan, bari chiqmaydi. Shuning uchun IDni tashlab qo'yaman. Men bilan o'ynash pullik emas, bepul, do'stlar, tashlab o'ynashingiz mumkin men bilan. Nikingizni ham tashlab qo'ying kommentga. Men shu nikdan durust tashladim deb men qabul qilib qo'ygan payt lobby o'ynaymiz, do'stlar. Livik Erangel o'ynaymiz. Telefon qotganligi uchun, do'stlar, Livikka video ololmayman Erangel bilan. Lekin live qila olaman. Live qilaman. Live yaqinda live qilamiz. Playlist o'ynaymiz. O'shanda kirib For the red team. obuna va laykni bosib qo'ying, iltimos. Kim obuna bo'lmagan bo'lsa, bosib qo'ysin. 5-0, do'stlar. Comeback qilish kerak, do'stlar. Comeback qilishimiz kerak, do'stlar. Comeback. Давай. Super headshot, do'stlar, mana. 5-1, lekin comeback qilib ketamiz, do'stlar, bu yo'lga. Ishonaman men o'zimga. Comeback qilib ketamiz, do'stlar. Давай. Comeback qilamiz. Chapdan kelyapti, sakrayapti. Qani? Yana bitta urishimiz kerak. Ta chiq. Va, qani, tegmadi. Chiq. Vo, mana, do'stlar, super urib qo'yapman, do'stlar. Давай, do'stlar, bu videoning ikkinchi qismi chiqishi uchun, do'stlar, men 20 ta like so'rayman. Ikkinchi qismi chiqishi uchun 20 ta like bosib qo'ying, iltimos, do'stlar. 20 ta like bo'lsa, ikkinchi qismini chiqaramiz, do'stlar. 24 bilan shu bola bilan o'ynaymiz. Bu bola meni ukam bo'ladi. Давай, do'stlar, yutamiz. Shu tarafdan o'ng tarafga konteyner orqasiga bo'lish kerak va chiqdi mana. Bitta tegdi. Ikkinchi tava bilan solamiz, ikkinchi tava bilan. Давай, do'st, давай. Давай. Tegmadida 24 olamiz. Bu yerda qochibdi. Botcha. Hozir orqasidan quvib boramiz. Chiq. Chiq yerdan, chiqmayapti. Bu tarafga qochibdi. Chap tomonga chiqish kerak. Bitta tegsin. Yana bitta, chiq, chiq, chiq. Va tegdi. Qanday tegmasligi mumkin? Sirpanib o'ynayapti-da u, sirpanish. Sirpanish yo'qsa, do'stlar, qotadi telefonim. Tegishimiz kerak. Knockdown qilib qanday uryapti, do'stlar. 7-2, do'stlar. Kamiga 2 KD qo'llanyapman. 3 KD qo'llanyapman. Hozir qanday qilamiz dedik. Ikkinchisi, давай. Ikkinchisini. Reloading! Ikkinchisi tegdi, do'stlar. Oyog'iga tegib qoldi. Давай, do'stlar. Harakat qilamiz. Comeback qila olsam, do'stlar, obuna va like bosinglar. Comeback qila olsam, obuna va like bosinglar, do'stlar. 7-3. Comeback qila olsam, obuna va like bosinglar. Agar comeback qila olmasam, do'stlar, obunalaringizni ham qaytarib oling, laykingizni ham qaytarib oling, mayli. Comeback qila olmasam, oxir o'yinni oxirigacha tomosha qiling. Comeback qila olsam, yuta olsam shu bolani. Obuna bosib qo'yasizlar. 24 mingtaga oz qolganmiz. Afsuski, 24 mingta edik. Video qo'ymaganim uchun bir oydan beri отпись qilyaptilar obunamni. O'sha uchun YouTube'ga men yana qaytdim, do'stlar. Telefonim qotadida bo'lmasa, yaxshiroq telefon bo'lganda har kun stream, har kun video chiqargan bo'lardim. 8-3, voy, tana qanday uryapti. Do'stlar, comeback qilish kerak. Tipanchni yoqib o'ynaymiz, давай, bizdan. Half of the match Qotsa ham mayli telefonimni. Sizlar uchun, do'stlar. Sizlar uchun sirpanib o'ynayman, do'stlar. Sizlar uchun, do'stlar, hammasi. Bugun ikkita video chiqaramiz. Bu birinchi video. Bundan so'ng 16 o'ynab beraman bu bola bilan. Xuddi HD grafikada. Cover me. Bu ham chiqadi. Bu video ni shu kun chiqaraman. Ikkita video chiqadi shu kun. Erta ham chiqaraman, harakat qilaman chiqarishga. Lekin o'ynab beranglar, agar telefon qotmasa, chiqarishga harakat qilaman, do'stlar. Qanday o'yin do'stlar, comeback qilishning iloji yo'qmi deyman-da. Lekin harakat qilaman, do'stlar, comeback qilishga. Lekin comeback qilish juda qiyin, do'stlar. Ko'ryapsiz, 14. Глазок urmoqchimi meni? Reloading. Глазок urmoqchimi? Bor, mayli. Urolmaysan mana bu глазок. Глазок urmoqchi bo'lyapti, bot deb o'ylayapti meni endi bu yog'iga. Прицел bilan qani bu yerga chiqadimi? Yo'q. Bu tarafga, mana bu yoqqa nimani orqasiga ekan? O, qanday urib qo'yapman? Ana shu joyga like obuna qo'ying, iltimos, do'stlar. Qanday urib qo'ydim? Bu tarafga taba o'tmoqchi, tabami? Tegmadi. Sakrab turib bitta tegish kerak, sakramadi. Sakrab turib bitta qanday tegmayapti? Yana bitta sakraymiz, sirpanyapti. Do'stlar, mana qanday comebackni ko'rasizlar hozir, do'stlar. Comeback qilib ketaman shu yog'iga, do'stlar. Comeback qilib ketaman. 14 dan 17 ta qildim. Comeback qilaman, do'stlar. Tegmadi. Bu ham press urmoqchi. Наклон qilib urmoqchi. Bomba keldi. Bomba yo'q. Bomba emas ekan, boshqa emas ekan. Tabasi ekan. O't! Bizga vah, 17 yu 11, do'stlar. Qanday buni o'ynayapti bu? Do'stlar. Mayli, давай. Давай. Oh, headshot. Mana, do'stlar. Bo'lsamiz, do'stlar, comeback qilamiz. O'yinni oxirigacha kuzating, do'stlar. Comeback qilishimiz shart, do'stlar. Sizlar uchun comeback qilib beraman. Oh, super! Qanday urib qo'ydim? Tasodifan urib qo'ydimmi deyman. Yoki yo tasodifan emasmi, do'stlar? Tabam ikki qilganman. Effekt chiqadi tabamdan. Tegmadi, bitta tegdi ular unga. Mana bu tegdi, tegizdi. Oh, taba bilan o'tmoqchi bu taba bilan. Lekin tegiza olmaydi, do'stlar. Internet qilib ishlamayapti, do'stlar. Lekin o'yinni oxirigacha yutamiz, do'stlar. 11-10. Yutamiz. Aniq yutamiz, do'stlar. Yutamiz, do'stlar. Ishonaman, comeback qila olaman ekan. Aytganimdek comeback qila olsam, obuna, like bosasizlar. Qiyin edi comeback qilish, chunki 408 edimi? 308 edi. Shuncha 11-11 qilyapman 308 dan, do'stlar. Qanday o'ynashim mumkin? Super o'ynayman, do'stlar. 24 dan 416 yaxshiroq o'ynayman, do'stlar. Lekin mayli. Taba o'tdi, tegmadi menga. O'yindan chiqish kerak, o'yindan o'ynash chiqdi va o'tib olyapti, tegizish kerak. Tegizolmadim, o't, tegizish kerak, tegizish kerak. Tegmayapti, do'stlar, tegmayapti, qochyapti-da. Teg, vah. Urib qo'yapti. Vaqtdan kam qoldi. 1 minut 45 44 sekund. Urish kerak, do'stlar. Urish kerak. Urish kerak. Qanday urolmayapman? Urish kerak. Urish kerak, tegmayapti-ku. Qanday? Telefon qotyapti-da, do'stlar. Sirpanib, sirpanib, sakrab, sakrab urish kerak. O, mana, do'stlar, sakrab turib uryapman, do'stlar. Mana. Urish kerak, do'stlar, urish kerak. Undan chiqadi tepadan. Sirpanib tegizolmadim, lekin mayli. Bir aniq наклон qilib o'tiribdi baribir 100%. Reloading. Men bilmagandim shuni. Bu yerda kirib, Oo, comeback, do'stlar, mana, do'stlar, endi like va obuna bosib qo'ying, do'stlar. Comeback qildim, do'stlar. Super! Bu qanday o'yin bo'ldi? Fantastik o'yin, do'stlar. Oxirigacha kuzating o'yinni. Comeback qildim, do'stlar. Comeback. Bitta tegdi. Ikkinchisini tegishga harakat qilamiz. Taba bilan o'tamiz. Tegmadi, do'stlar, sal qo'l tegishga headshotga. Qani, qani. The red team doesn't have a lot Mana of time. Tegma yapdi-ku. Tekka aytgancha men qachon jon tergan u raqibimizni. 30 sekund vaqt qoldi, do'stlar. Tez ishga yetishga harakat qilish kerak. Kutib olamiz, kutib olamiz. Bu yog'iga bermaslik kerak bitta shot. Bermaslik kerak. Kutib olamiz. Qanday urolmayapti? Reloading! Bermaslik kerak. Bitta bermaslik kerak, tengma teng bermaslik kerak. Yutishimiz kerak. Kutib olamiz. Kelmayapti u ham. Bombaga bomba otmoqchimi? Va o'zini o'ldirib qo'ydi. Qanaqa jinni u? O'zini o'ldirib qo'yapti-ku. Team victory. Kutib olish kerak. 4 sekund, 3 sekund, 2 sekund. Urmaslik kerak, qittigina gol urishga va yutdik, do'stlar. Bu qanday o'yin? Sog' bo'ling, do'stlar.